Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Sizlarga o'zimizning taksi xizmatlarimizni taklif qilib qolamiz. Shu yo'nalishda Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva hamda заезд, выезд, граница xizmatlari ham bor. Aka ukalar, mashinalarni ko'rib turibsizlar, o'ta комфортабельный состояние da, o'ta четкий. Aka ukalar, mana shu ekranda ko'rib turgan nomeringlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Manzilinglardan olib, manzilinglarga yetkazib qo'yamiz inshaalloh. Aka ukalar, водитель lar stajlari 6 yil, 7 yil. Платный дорога da yuramiz. Aka ukalar, hech qanaqa militsiya bo'lmaydi. Agar mabodo ГАИ to'xtatadigan bo'lsa ham, inshaalloh sizlarni u yerdan olib chiqib, manzilinglarga yetkazib qo'yamiz. Aka ukalar, ishonchli nomerlarga telefon qilaverasizlar, inshaalloh yetkazib qo'yamiz manzilinglarga. Tanlovda adashib qolmanglar, aka ukalar. Без посредник, лично o'zimiz ishlab turamiz. Водитель lar ham, mashinalar ham o'zimiz, aka ukalar. Hech qanaqa haligi operatorlar yo'q. Telefon qilasiz, прямой "Abdulloh, men yoqqa borishim kerak" desanglar, inshaalloh manzilinglardan olib, manzilinglarga yetkazib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka ukalar.